2025 yil 30 avgustdan 3 sentyabrga qadar O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Xitoy Xalq Respublikasiga oliy darajadagi rasmiy tashrif bilan bordi. Bu tashrif nafaqat ikki davlat o'rtasidagi munosabatlarda, balki butun Osiyo mintaqasida muhim diplomatik burilish nuqtasiga aylandi. Prezident Mirziyoyev Shanxay hamkorlik tashkiloti sammitida ishtirok etib, mintaqaviy xavfsizlik, iqtisodiy integratsiya va barqaror taraqqiyotga oid muhim tashabbuslarni ilgari surdi. Tashrif yakunida energetika, raqamli texnologiyalar, yashil iqtisodiyot, transport infratuzilmasi va turizm sohalarini qamrab olgan 15 dan ortiq hujjat imzolandi. Xitoyning yetakchi kompaniyalari bilan yirik investitsiyaviy loyihalar bo'yicha kelishuvlarga erishildi. Mazkur tashrif O'zbekistonning xalqaro maydondagi nufuzini mustahkamlash, barqaror taraqqiyotga xizmat qiluvchi amaliy hamkorlikni chuqurlashtirish hamda strategik sheriklikni yanada rivojlantirish sari muhim qadam bo'ldi. O'zbekiston SHXTning asoschilaridan biri sifatida tashkilotning huquqiy asoslarini ishlab chiqishda faol ishtirok etgan. Mamlakatimiz shu kunga qadar tashkilot doirasida 4 marta raislik qildi. Davlatimiz tashabbuslari siyosiy, xavfsizlik, iqtisodiy, transport, logistika, gumanitar, ekologiya va boshqa yo'nalishlarni qamrab olgan. O'zbekiston taqdim etgan va bular SHXTning samarali faoliyatida o'z amaliy tasdig'ini topgan bir qator tashabbuslarni ko'rishimiz mumkin. Shulardan eng muhimlariga to'xtaladigan bo'lsak, 2004-yilda O'zbekiston tashabbusi bilan tashkil topgan Toshkentdagi aksilterror mintaqaviy tuzilmasi. Ushbu tuzilmaning va formaning tashkil etilishi natijasida 3 ta yovuz kuch separatizm, ekstremizm, terrorizmga qarshi yaxshi bir platforma yaratildi. Shuningdek, kuzatuvchi davlat maqomini joriy etish masalasi O'zbekiston tomonidan ilgari surildi. Buning natijasida tashkilotga keyinchalik Mongoliyaning a'zo bo'lib qo'shilganini ko'rishimiz mumkin. Qolaversa, yangi a'zolarni qo'shish mexanizmlarini ishlab chiqishda O'zbekiston o'z tashabbuslarini ilgari surdi va ushbu mexanizmlarni ishlab chiqishda faol ishtirok etdi. Va buning samarasi o'laroq 2017-yilda tashkilotga yirik davlatlar Hindiston va Pokistonni qo'shilishini ko'rishimiz mumkin. Shu narsani yana alohida ta'kidlab o'tish kerakki, O'zbekistonning tashkilot doirasidagi faolligi ayniqsa 2017-yildan keyin yanada tezlashdi. Buni oddiy misollarda ko'rishimiz mumkin. Shu davr mobaynidan boshlab O'zbekiston 105 ga yaqin tashabbusni taqdim etdi va shundan 80 ga yaqini a'zo mamlakatlar tomonidan qo'llab-quvvatlandi, e'tirof etildi va hozirgi kungacha ushbu tashabbuslar amalga oshirib kelinmoqda. Geografiyaga e'tibor beradigan bo'lsak, Markaziy Osiyo mintaqasi tashkilotning qoq markazida, ya'ni geografik tabiiy jihatdan qoq markazida joylashgan. Bu o'z-o'zidan bir qator ustunliklarni taqdim etadi. Deylik, birinchidan transport logistika masalalarida, transport koridorlari mintaqa hududidan 3 ta yirik savdo yo'llari o'tgan. Birinchisi bu yaqinda o'z qurilishi boshlangan O'zbekiston, Qirg'iziston, Xitoy temir yo'li. Bu temir yo'l agar muvaffaqiyatli yakunlanadigan bo'lsa, mintaqani Sharqiy Osiyo mamlakatlarini bog'laydi va bu esa Janubiy Osiyo mamlakatlari Fors ko'rfaziga to'g'ridan-to'g'ri chiqish imkoniyatini qo'lga kiritamiz. Ikkinchi muhim yo'nalishlardan biri bu janubiy yo'nalish, ya'ni Trans-Afg'on koridori hisoblanadi. Bu Trans-Afg'on koridori ham to'g'ridan-to'g'ri Markaziy Osiyo mintaqasidan o'tgan va bu yo'nalish mintaqa vakillarini shimolda joylashgan davlatlar, deylik, Mongoliyani, Rossiyani to'g'ridan-to'g'ri O'zbekistonni, umuman Markaziy Osiyo davlatlarini Janubiy Osiyoga, Fors ko'rfazi davlatlariga, Yaqin Sharq mamlakatlariga chiqish imkoniyatini yaratadi. Hozirgi kunda ekologik turizm salohiyatini rivojlantirish uchun hukumatimiz tomonidan jiddiy e'tibor qaratilmoqda. Buni normativ asosi sifatida me'yoriy hujjatlar qabul qilinmoqda. Misol uchun 2024-yilda qabul qilingan PQ21 sonli Prezidentimiz farmonlarida O'zbekistonda ekologik turizmni rivojlantirish bo'yicha chora-tadbirlar belgilab berilgan. Qaror asosida muhofaza etiladigan tabiiy hududlar, bundan tashqari o'rmon ov xo'jaliklari, muhofaza olingan suv hududlari atrofidagi yerlarni demak turistik xizmatlarni yo'lga qo'yish va turistik klasterlar tashkil qilish uchun tadbirkorlarga ajratib berish masalasi ko'tarilgan. E-auksion shaklida
10 yilga keyinchalik uzaytirish sharti bilan 10 yilga ijaraga berish tartibi yo'lga qo'yilgan. Bundan tashqari bizda ekologik turizmni rivojlantirish uchun alohida e'tibor qaratilganda asosan demak atrof muhitga salbiy ta'sirlarni cheklash, kamaytirishga ham urg'u beriladi. Misol uchun ekoturistik xizmatlar klasterlarini tashkil qilganda u yerdagi infratuzilmani shakllantirishda yengil konstruksiyali binolar, inshootlar barpo qilish, qolaversa atrof muhitga salbiy ta'siri yo'q bo'lgan toza qurilish materiallaridan foydalanish ko'zda tutilgan. Bundan tashqari demak qaror ijrosi yuzasidan tabiatga sayohat elektron platformasi ishlab chiqilgan. Buni demak mobil ilovalari ham demak ishga tushirilgan. Bu o'z navbatida turistlarga qulayliklar, qo'shimcha qulayliklar yaratish, ularni demak kerakli axborot bilan ta'minlashga qaratilgan. Milliy bog'lar, rekreatsiya hududlarida, qo'riqxonalarimizni bufer zonalarda, o'rmon ov xo'jaliklari hududlarida demak o'sha turizmni rivojlantirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Keyingi yo'nalish oladigan bo'lsak, bu demak o'sha xalqaro ko'rgazmalarda targ'ib qilish O'zbekistonni turizm salohiyatini, jumladan joriy yilda Eco Expo Central Asia 2025 katta ko'rgazmasi o'tkazildi Ekologiya vazirligi tomonidan. Bunda demak bizning turistik salohiyatimiz namoyon etildi. Qolaversa o'sha yangi texnologiyalarni jalb qilgan holda o'sha yangi loyihalar namoyish etildi. Har qanday loyiha, shu jumladan ekoturistik loyihalar ham belgilangan tartibda ekologik ekspertizadan o'tkaziladi. Uni demak ekologik ekspertiza nuqtai nazaridan o'sha tabiatga ziyon yetish-yetmasligi baholanib, shundan keyin ruxsat olinadi. Asosiy talab o'shandan kelib chiqadi. Har bir demak loyihalar ekspertizadan o'tkaziladi. Bundan tashqari 2024-yilda O'zbekiston Xitoy o'rtasida atrof muhitni muhofaza qilish bo'yicha o'zaro kelishuv imzolangan. Bu kelishuv bo'yicha demak qator yo'nalishlar, misol uchun suv va havo ifloslanishini demak nazorat qilish, qattiq chiqindilarni qayta ishlash, qolaversa ilm fan va o'sha tadqiqotlar bo'yicha o'zaro hamkorlik yo'nalishlari va shu bilan birga keyingi yo'nalish tabiiy tiklanadigan energiya vositalaridan foydalanish yo'nalishlarida hamkorlik belgilab o'tilgan.